Assalomu alaykum, bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda qisqa ko'paytirish formulalari mavzusiga oid ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Ushbu misollarni yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Demak, biz boshladik. Demak, qisqa ko'paytirish formulalari mavzusida asosiy 7 ta formulası var. Bunu elbette juda yaxshi yod olgan bo'lishingiz kerak. Birinchi misol 5 ni z-inchi darajasi plus 5 ni minus z-inchi darajasi teng 7. Sizdan esa 25 ni z-inchisi plus 25 ni minus z-inchisi n qiymati qancha bo'ladi deb so'ralgan. Demak, biz bu masalani yechishda shu sonlarga e'tibor berishingizni so'raymiz. Demak, bu yerlarda 5, bizdan so'ralgan esa 25. Demak, sezgan bo'lsangiz, 5 ning kvadrati 25. Demak, biz masalamizni berilishini ikkita tarafini ham kvadratga tiklaymiz. Bu hadimiz a ning o'rnida, bu hadimiz esa b ning o'rnida qatnashgan. Demak, qisqa ko'paytirish formulasiga asosan a plus b formulasiga tushyapti. Demak, shu orqali yoyib chiqamiz. 5 ni z tinchisini kvadrati plus ikkinchi hadning kvadrati minus z-tinchisini kvadrati plus ikkilangani 2 5 ni z-tinchisi 5 ni minus z-tinchi darajasi teng 7 ni kvadrati 49. Bu yerda sonning darajasini darajasi bo'lib tursa, bu darajalar ko'paytiriladi. 2 z tinchi plus 5 ning 2 minus z tinchi darajasi plus 2 ko'paytiruv. Agar sonlarimiz bir xil asosli, bular ko'paytirilib tursa, shu sonlarimizning darajalari qo'shilishi kerak. Endi demak, sonning darajasida ko'paytma bor. Buni qanday qilib yozsak bo'ladi? 5 ni kvadratini z tinchi darajasi. Demak, bu yuqoridagiga o'xshaydi. Bu yerda 5 ni z tinchisini kvadrati edi. Biz esa 5 ni kvadratini z tinchisi kabi yozib oldik. Bu sonni ham shunaqa yozib olamiz. Demak, bu yerda kavs ochish, kavsning oldida plus ishora bo'lsa, demak kavsni ichidagi ishoralar o'zgarmaydi. Demak, 5 ning kvadrati 25, z tinchisi plus 25 ning minus z tinchi darajasi plus 2. Bu sonimiz esa 5 ning 0 darajasi bo'lib, har qanday sonning 0 darajasi 1 bo'ladi va bu yerda 2 qolib ketadi. Demak, bizdan 25 ni z tinchisi plus 25 ni minus z tinchisi so'ralgan edi. Bu masalamizda ham shu ifoda keldi. Faqat 2 ni tenglikni narigi tomoniga o'tirib yuborishimiz kerak. Demak, javobimiz 47. Endi keyingi masalaga o'tsak.
Keyingi masalamiz shu masalani teskari ko'rinishi. Bu yerda esa 49 ni zetinchi darajasi plus 49 ni minus zetinchi darajasi teng 7. Bizdan esa 7 ni zetinchisi plus 7 ni minus zetinchisi so'ralgan. Endi bu masalamizni qanday qilib ishlaymiz? Bu masalamizda so'ralgan ifodamizdan boshlaymiz. Biror bir x noma'lum son deb belgilab olsak, demak biz endi x noma'lum sonni topsak, demak javobni topgan bo'lamiz. Bu yerda yana tenglikni ikki tarafini kvadratga tiklaymiz. Demak bu a'ning o'rnida, bu esa b'ning o'rnida. Men to'g'ridan to'g'ri yozib ketaveraman. Demak 7 ni kvadrat 49 ning zetinchisi plus 49 ning minus zetinchisi plus 2 birinchi hadimizning o'zi ko'paytiruv ikkinchi hadimizning o'zi teng noma'lum sonning kvadrati. Bu bizda bor. Demak 7 ga teng, o'rniga 7 ni qo'yamiz. Plus 2. Agarda asoslarimiz bir xil bo'lsa, darajalar qo'shiladi. Biror bir sonning 0-chi darajasi birga teng. Demak, noma'lum sonning kvadrati teng bo'ldi 7 plus 2 ga. Bu esa 1 bo'lib ketdi. Demak, bu 9 ga teng. Noma'lum sonning kvadrati 9 ga teng bo'lsa, bu noma'lum sonni topish uchun tenglikni ikki tarafini ham bir xil darajali ildizga olish mumkin. Demak, x noma'lum son 3 ga teng chiqdi. Demak, bizning javobimiz 3. Endi navbatdagi keyingi masalamizga o'tsak, bu biz tanlagan masalalar shu mavzudagi bir-biriga o'xshamaydigan masalalarni tanlab oldik. Siz bu masalalarni o'rganib, barcha masalalarni ishlay olishingiz uchun. Endi bu masalamizda minus 2 a kvadrat minus 2 b kvadrat n a plus b va a b orqali ifodalang deyilgan. Demak biz masalani ishlashni boshlaymiz. Bu yerdan birinchida bir xil sonni chiqarib yuboramiz. Kaus ichida a kvadrat plus b kvadrat qoldi. Nimaga? Bu yerdan minus 2 ni chiqarib yubordik. Minusi bilan chiqib ketdi. Demak, o'rnida plus son qoldi. Bu yerdan ham plus qoldi. Demak, shu ko'rinishga keldi. Endi bu a kvadrat plus b kvadrat ni qanday qilib soddalashtiramiz? Bizda qisqa ko'paytirish formulasida shunday formula bor. A kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. Bizning kaus ichidagi ifodamizda esa 2ab yetishmayapti. Demak, biz yetishmayotgan hadini beramiz va o'z-o'zimizdan yozganimiz uchun ayirib ham qo'yishimiz kerak. Endi bu 3 had nimaga o'xshab qoldi? Qisqa ko'paytirish formulasiga. Demak, bu 3 hadimiz a plus b'ning kvadratini beradi. Minus 2ab ham yoziladi. Endi bular kaus ichida, katta kaus ichida va bu minus 2 sonimiz kaus ichidagi har bir hadiga ko'paytirib ochib chiqamiz. Demak, minus 2 ni birinchi bu hadiga ko'paytirsak, minus sonni minus songa ko'paytirsak, demak plus 4
AB minus sonni plus songa ko'paytirsak esa minusdan A plus buning kvadrati. Demak, bizning javob shu ko'rinishda. Keyingi masalamiz quyidagicha. A kvadrat plus 9 taqsim A kvadrat teng 22. Bizdan so'ralgan A minus 3 taqsim A. Demak, biz yuqoridagi masalani qanday qilib hisoblagan bo'lsak, bu masalani ham shunday qilib hisoblaymiz. Bu qaysinisiga o'xshayapti? Biror bir noma'lum son bilan belgilab olamiz. Demak, biz endi o'sha noma'lum sonni topsak, demak, javobni topgan bo'lamiz. Demak, ikkala tarafini ham nima qilamiz? Kvadratga tiklab yuboramiz. Nimaga deganda, bu yerda a kvadrat qatnashgan. Demak, biz kvadratga tiklasak, shu a kvadrat kelib chiqadi. Ana a ning o'rnida a, b ning o'rnida esa 3 taqsim a qatnashgan. Demak, kvadratga tiklaymiz. A kvadrat plus 2-chi hadining kvadrati 9 taqsim a kvadrat minus ikkilangani 2 birinchi hadimiz va ikkinchi hadimiz teng noma'lum sonning kvadrati. Bu hadlarimiz bizda berilgan. Demak, 22 minus a bilan a qisqarib ketdi. Demak, 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6 teng noma'lum sonning kvadrati. Endi o'sha noma'lum sonning kvadrati nimaga teng? 22 dan 6 ni ayirganimizga. Demak, bu yerda 10 6. Demak, yana noma'lum sonni topishimiz uchun tenglikni ikkala tarafini ham ildiziga olib yuboramiz. Demak, bu ildizdan noma'lum son va bu 16 dan esa 4 chiqadi. Albatta plus minus. Nimaga deganda, bu x kvadrat edi. Demak, manfiy sonning kvadrati ham musbat son, musbat sonning kvadrati ham musbat son. Demak, minus 4 ning kvadrati ham 16, plus 4 ning kvadrati ham 16. Demak, bizning javob plus minus 4. Endi keyingi masalaga o'tsak. Demak, bizning masalamiz ushbu 8 plus 2x minus 4. Demak, bu katta qavsda 8 minus 2x minus 4. Mana shu masala berilgan. Demak, ifoda x ning qanday qiymatida, demak, bizdan x so'ralyapti. X ning qanday qiymatida eng katta bo'ladi. Demak, shu ifodaning qiymati eng katta bo'lishi kerak x ning qanday qiymatida. Bu yerda e'tibor qilgan bo'lsangiz, 8 plus 2x minus 4, 8 minus 2x minus 4. Demak, ikkala qavsni ham birinchi hadlari ham, ikkinchi hadlari ham bir xil, ular orasidagi ishoralar esa har xil. Bu qisqa ko'paytirish formulasiga tushadi albatta. Bu a kvadrat minus b kvadrat formulasiga tushyapti. A plus b, a minus b. A kvadrat minus b kvadrat. Demak, bu yerda birinchi hadning kvadrati 64 minus ikkinchi hadimiz, demak, 2x minus 4 ning kvadrati. Endi ushbu ifoda eng katta qiymatga erishadi x ning qanday qiymatida? Ushbu ifoda qachon eng katta qiymatga erishadi? Qachonki mana bu musbat sonimiz 0 bo'lganida. Musbat sonimiz deganimiz bu qavsning ichi. Demak, qavsning kvadrati turibdi.
İhtiyari bir sonning kvadratı demek müsbet son. Xohlagan bir manfiy sonning kvadratı müsbet son. Endi 64'ten xohlagan bir müsbet sonni ayırsak, u albatta kichiklashadi. Qachon bu ifoda katta bo'ladi? Demek sonimiz ayirayotgan sonimiz eng kichik bo'lsa, eng kichik qanday son? Manfiy son bo'la olmaydi. Demek albatta bu qalsimiz 0 ga teng bo'lishi kerak. Demek biror bir sondan 0 ni ayirsak, u eng katta songa erishadi. Demek shu sonning o'zi. Endi bizdan so'ralyapti. X ning qanday qiymatida bu ifoda eng katta bo'ladi? Demek x ning qanday qiymatida 2x minus 4 ni albatta 0 ga tenglaymiz. Bu qavsning ichi. Demek bu yerdan x noma'lumini topib olsak, 2. Demek x'imiz 2 ekan. Agar da biz 2 ni bu yerga qo'ysak, bu yer 0 bo'ladi va bu ifodamiz eng katta qiymatga erishadi. Demek bizning javob 2. Endi keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz. Demek biror bir ifoda berilgan, soddalashtirilgandan keyin hosil bo'lgan ko'p hadning nechta hadi bo'lgan deb so'ralgan. Demek bizning masalamiz x ning kvadrati plus 1 x ning 4-tinchisi minus x kvadrat plus 1 plus x kub minus 1 ning kavs kvadrati. Shu ifodani soddalashtirishimiz kerak. Demek soddalashtirgandan keyin nechta hadi bor deb so'ralgan. Endi mana bu ikkita kavsning ko'paytmasiga e'tibor qilsangiz, bu qisqa ko'paytirish formulasining qaysidir biriga o'xshayapti. Qaysinisiga? A kub plus b kubga. Demek a kub plus b kub qanday qilib yoyilardi? Birinchi qavsimizda a plus b, ikkinchi qavsimizda esa birinchi hadning kvadrati. Bu yer musbat ishora bo'lsa, bu yer manfiy. Keyin ikkala hadning ko'paytmasi va ikkinchi hadning kvadrati. Bizda shu ikkita kaos berilgan. Demek bu masalamizda qanday qilib soddalashtiramiz? Bu ikkita kaosning o'rniga mana bu ko'rinishni yozib ketamiz. Demek birinchi kaosiga e'tibor beramiz. Birinchi hadining kubi, demek birinchi hadimiz bizda kvadrat, shu hadimizning kubi, ikkinchi hadimizni ham kubi, demek ikkinchi hadimiz bizda 1, 1 ning kubi bo'ldi. Demek biz shu ikkita kaosni ochib chiqdik, shu ko'rinish qoldi. Endi bu yerda ikkita ayirma va qisqa ko'paytirish formulasi kaos kvadrati. Birinchi hadimizning kvadrati, demak x kubning kvadrati minus ikkita hadimizning ko'paytmasining ikkilangani va ikkinchi hadimizning kvadrati. Bu ham nimaga teng? Biror bir sonning darajasini darajasi darajalar ko'paytiriladi. Plus 1. Sonning darajasini darajasi darajalar ko'paytiriladi. Minus 2 x ning kubi plus 1 ning kvadrati yana 1. Teng, teng. X ning 6-siga x ning 6-sini qo'shsak, albatta x ning 12-si bo'lmaydi. Bizda bir xil hadlar qo'shilyapti. Demak, ikkita bir xil had bo'ladimi? Demak, ikkita shu hadning o'zi. Keyin minus hadimiz bu hadga o'xshaydigan had yo'q, demak, ixchamlab bo'lmaydi. Va birlar.
Demek, bizim masalamız, mana şu, nechta xat? 3ta xatdan iborat. Bizim cevap, 3ta. 7-chi masala, keyingi masalamız. Bu masalamızda hisoblang deyilgan. Odatda bu masalani aksariyat abituriyentlar yecha olmaydi. Bu masalamızni diqqat bilan tinglasangiz albatta oson masala. Yoki misol. Demek, şu ko'rinishidagi misolni hisoblashimiz kerak. Buning uchun nimalarni bilishimiz kerak bo'ladi. Ha, bu yerda 6 yozib ketibman. 8 bo'lishi kerak. Nimani bilishimiz kerak? Hamma diqqatni mana shu 08 ga qaratishimiz kerak. Demak 08 ni 1 minus 02 ko'rinishida yoza olamiz. Albatta keyingi qavsimizni 1 plus 02 qilib yozib olsak bo'ladi. Uni keyingilarni ham o'rnini o'zgartirib chiqamiz. Va bu yerdagi sonimizda manfiy daraja qatnashgan, demak manfiy darajani yo'qotish uchun bu sonimizni 1 taqsim qilib yozish kifoya. Demak 1 taqsim 5 ning darajasi kvadrat va uning ham darajasi 8. Endi masalamizni davomiga o'tsak, bu yerda sizga tanish yana 2 kavs. Bu kavslar nimani beryapti? Qisqa ko'paytirish formulasiga tushyapti. A minus B, A plus B. Demak, birinchi xadning kvadrati va ikkinchi xadning kvadrati. Keyingi kavslarni yozib chiqamiz. Plus. 1'ni 5 ga bo'lsak, 10 ni kasr ko'rinishi qanday bo'ladi? 02. To'g'ri topdingiz. Va sonning darajasini darajasi bo'lsa, bu albatta ko'paytiriladi. Demak 16. Endi bu yerga e'tibor qilsak, 1 ning kvadrati baribir 1 minus 02 ning kvadrati. Yana bir xil kavslar kelib qoldi. Yana A minus B, A plus B. Demak, birinchi xadning kvadrati, demak, 1 ning kvadrati 1 minus 02 ning kvadrati 02 ning 4-chi darajasi bo'ladi. Keyingi xadimiz esa 1 plus 02 ning 4-chisi, undan keyingisi 02 ning 8-chisi. Plus 02'ni 16. Derecesi. Endi keyingi yana bir xil kavslar keldi. Bu yana formula geçiyordu. Birinci xadning kvadratı 1'nin özü 1. Minus 02'nin kvadratı 02'nin 8. derecesini beredi. Bundan keyingi kavs ise 02 ning 8-chisi plus 02 ning 16-chi darajasi.
Endi yana bir xil kauslar, bu kauslarni ham ochaman. Yana 1 ning kvadrati 1 minus 0,2 ning 8-sini yana kvadratga tiklasak, sonning darajasini darajasi bo'ladi yana va u 0,2 ning 16-chi darajasiga keladi. Plus 0,2 ning 16-chisi. Demak, ishoralar har xil, bir xil sonlar. Ketdi, javobimiz 1. Demak, bizning javob 1. Keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz yana oldingi masallarga o'xshab ketadi, lekin aynan ulardek emas. Demak, bizdan so'ralyapti. Aning kubi. Demak, bu so'ralayotgan narsani oldin biz soddalashtirib olamiz. Demak, bu qanday qilib soddalashtiramiz? Xadma-xad bo'lamiz. Demak, aning 6-sini aning 3-siga plus 1 ni aning 3-siga. Asoslari bir xil bo'linib turibdi. Demak, darajalar ayrilishi kerak. Va aning 3-si plus 1 taqsim aning 3-si. Demak, biz topishimiz kerak shuni. Bizda esa berilgan a plus 1 taqsim a teng 3. Demak, biz qanday darajaga tiklasak, u yerda aning 3-si, ya'ni kubi keladi. Biz demak, kvadrat emas, kub darajaga tiklashimiz kerak. Demak, a plus b. Demak, a ning o'rnida a plus b ning o'rnida 1 taqsim a. Demak, shuni kubiga tiklashimiz kerak. Birinchi xadimizning kubi plus 3 formuladagi birinchi xadimizning kvadrati, ikkinchi xadimizning o'zi plus yana 3, birinchi xadimizning o'zi, ikkinchi xadimizning kvadrati plus ikkinchi xadimizning kubi. Demak, 1 taqsim a ning kubi, demak 1 ning kubi baribir 1. A ning kubi ko'rinishda yozdim. Teng. Demak, 3 ning kubi 27. Bu yerda a kub va 1 taqsim a kub bizdan so'ralgan. Buni bir tarafga o'tirib yozaman, oldiniga o'tirib. Qolganlarini soddalashtiramiz. A ning kvadrati bilan a chiqarib ketadi, a bilan a ning kvadrati. Demak, plus 3 a plus 3 ko'paytiruv 1 taqsim a ko'rinishida qoladi. Teng 27. Endi bizdan so'ralgan, bunga tegmaymiz. Ikkinchi keyingi xadlarimizdan esa bir xil 3 ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. A plus 1 taqsim a teng 27. Bizda esa a plus 1 taqsim a berilgan. A plus 1 taqsim a 3 ga teng edi. Demak, buning o'rniga 3 ni qo'yamiz. A kub plus 1 taqsim a kub plus 3 ko'paytiruv 3 teng 27. Demak, 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9. Demak, bu plus bo'lib turgan sonni tenglikni narigi tarafiga o'tirsak minus bo'lib o'tadi. -27 -9. Demak, 18. Bizning javob 18. Keyingi oxirgi masalamiz 9-chi masala. A plus 1 taqsim a teng 3 berilgan. B
bizdan so'ralgan esa ana 4-si plus 1 taqsim 2 aning kvadrati. Bu yerda 2 ni oldinga chiqarib yozish mumkin. Demak, keyingi kasrimizda aning 4-si plus 1 taqsim aning kvadrati. Kasrni kasrga ko'paytirsak, surat suratga, mahraj mahrajga ko'payadi va yana shu ko'rinishga keladi. Demak, biz xato yozmadik. Endi buni yana ham ixchamlaymiz. Demak, bu yerda xatma-xat bo'lamiz. Aning 4-sini aning kvadratiga bo'lsak, demak, aning kvadrati plus 1 ning ana kvadratiga bo'lsak, 1 taqsim aning kvadrati. Albatta, bu yerda kaos ichida yozamiz. Endi biz shuni hisoblashimiz kerak. Bizga nima kerak? A kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat kerak bo'ladi. Buni esa qanday topib olamiz? Yana bu yerdan. Demak, tenglikni ikkala tarafini ham kvadratga tiklaymiz. Bu yana a ning o'rnida a, b ning o'rnida esa 1 taqsim a qatnashgan. Demak, kvadratga tiklasak a ning kvadrati plus 2 birinchi xat va ikkinchi xatning ko'paytmasi plus ikkinchi xatning kvadrati teng 3 ning kvadrati 9 albatta. Endi bu yerda yana bu ifodalarni bir tarafga chiqarib yozamiz. Va qolganlarni ixchamlashtiramiz. A bilan A qisqaradi, faqat 2 qoldi. Bu yerda esa teng 9. Bu ikkala tenglikni narigi tarafiga o'tirsak, albatta ishorasi qarama-qarshisiga o'zgarib o'tadi va A kvadrat plus 1 taqsim A kvadrat teng bo'ladi 9 minus 2. Bu ham 7. Demak, biz a kvadrat plus 1 taqsim a kvadratni topib oldik. Endi bizni javob hali bo'lmas, biz bu yerga qo'yib hisoblashimiz kerak. A kvadrat plus 1 taqsim a kvadratning o'rniga 7 ni olib kelib qo'yaman va kasrni songa ko'paytirsak, bu son yuqoriga ko'payadi va bu sonni 2 ga bo'lsak, 3.5 kelib chiqadi. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.